Vatan faqat insonga xosmi? Inson ega bo'lgan narsalar ichida eng qimmat bahosi dini va vatanidir. Biror inson yo'qki, vatanini sevmasa, ulug'lamasa. Qanday ulug'lamasin? Chunki vatan uning kindik qoni to'kilgan, beg'ubor bolalik chog'i o'tgan, ilk qadamlarini qo'ygan, yoshlik, keksalik davrlarini surgan, o'chmas xotiralari muhrlangan ota-bobolarining yurti, farzandu nabiralari ulg'aygan zamindir. Faqat inson emas, hatto hayvonlar ham o'z vatani, inini boshqa hech bir narsaga alishmaydi. Alishishga rozi ham bo'lmaydi. Uning yo'lida har qanday qimmat va nafis narsalarini qurbon qiladi. Qushlar inida baxtiyor yashaydi. Biror narsani xaschobdan bo'lgan iniga alishmaydi. Baliqlar, dengiz va okeanlar osha minglab chaqirimlarni suzib o'tadilar. Yana baribir o'z vatanlariga qaytadilar. Mitti chumolini ko'ring. Rizq talabida qancha joylarga boradi, tepaliklarga qiynalib chiqadi. U ham yana o'z iniga, vataniga qaytadi. Ba'zi hayvonlar asl vatanidan boshqa joyga ko'chirilsa, nobud bo'lib qoladi. Ko'ryapsizmi? Hamma, hazrati insondan tortib, to mayda hasharotlargacha o'z vatanini sevadi. Demak, bu mavjudotlar ustidagi Allohning odati, sunnati, qonuni. Uni insonning ham, boshqa jonzotlarning ham fitratiga Alloh solib qo'ygan. Bo'lmasa, harorati 60 ga yetadigan issiq joylarda yoki harorat 0 dan past bo'lgan shimoliy qutblarda yoxud o'rmonlarda har kun hayot uchun xavfli yerlarda yashashga ularni nima majbur qiladi? Ularni bunga undagan narsa faqatgina vatanlariga bo'lgan muhabbatdir. Abdurrahmon ibn Abdulloh otasidan rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan safarda edik. U zot o'z hojatlari uchun ketdilar. Bir vaqt kichkina qushni ko'rib qoldik. Uning ikkita palaponi bor edi. Palaponlarni olib qo'ygan edik, tepamizda gir aylanib ucha boshladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam keldilar-da, kim buni bolasi sababli bezovta qildi? Bolasini unga qaytaringlar dedilar. So'ng biz yondirgan chumoli uyasiga ko'zlari tushib, bunga kim o't qo'ydi deb so'radilar. Biz degan edik, Parvardigordan boshqaning olov bilan azoblashga haqqi yo'q dedilar. Abu Davud rivoyati. Xalqimizda qushning ham ini buzilmasin degan naql bejizga aytilmagan. Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar. Bir chumoli payg'ambarlardan birini tishlab oldi. Shunda u chumolilar qishlog'ini yondirishga buyurdi. Alloh taolo unga vahiy qilib, seni bir chumoli tishlasa, tasbih aytadigan ummatni halok qilasanmi? Dedi. Imom Muslim rivoyati. Abdurrauf Munaviy rahmatullohi alayh hadis sharhida payg'ambarlardan biri Uzayr, Musa yoki Davud alayhissalomlardan biri bo'lishi mumkin degan. Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam payg'ambarlardan biri daraxt tagiga bordi. Uni bir chumoli tishlab oldi. Shunda daraxt tagidan matolarini olib, chumoli inini yondirishga buyurdi. Alloh taolo vahiy qildi. Bir chumoli deba, dedilar. Imom Muslim rivoyati. Rog'ib Asfahoniy rahmatullohi alayh o'zining Muhozaratul Udabo kitobining 9-chi bobida yaxshiligi kutilmaydigan, fazilati orzu qilinmaydigan kishi sarlavhasi ostida bir ajoyib voqeani keltiradi. Zurora ibn Said haqida sohib, Allohga qasamki, u siqiladigan hol, sinadigan quruq emasdir.
uning huzurida na sirka, na sharob bor. U bilan yo'qlik bir xil edi, degan. Abdulmalik u haqida baxilligi toshni teshadi der edi. Bir arabiy Zurora ibn Said bilan urushib, sizlar hadiya berishda oqsaysiz, ayollarni xo'rlaysiz, suvni sotasiz. Sizda foyda ham, naf ham, chiroyli fikru begonalarni hurmat qilish ham yo'q. Shunda Zuroraning ayoli unga, Allohga qasamki, vatan muhabbati bo'lmaganida sening hovlingda hatto sichqon ham turmas edi, dedi. Iyos ibn Muaviya bir joydan o'tayotib, vatanidan ayrilgan g'arib itning ovozini eshityapman, dedi. Buni qanday bildingiz? Uning past ovozda, boshqa itlarning baland ovozda vovullashidan, dedi. Xulosa. Barcha mavjudotlar o'z ini, o'z maskanini sevadi va unga oshiqadi. Endi mavjudotlar guldoji, hazrati inson qanday o'z vatanini sevmasin, unga oshiqmasin? Vatanparvarlikda chumoli va qaldirg'ochga yetadigani bo'lmaydi. Vatanparvar so'zi aslida odamlarga nisbatan qo'llanadi. Ulardan boshqalarga vatanparvar so'zi shartli ravishda ishlatiladi. Biroq dunyoda shunday hasharotlar, shunday qushlar borki, o'z inlari, oshyonlariga bo'lgan mehri va sadoqatini ko'rib hayratga tushasan kishi. Quyida ana o'sha ikki qahramon, chumoli va qaldirg'och haqida biroz so'z yuritamiz. Chumoli o'zi mitti hasharot bo'lsa-da, insonlarning undan o'rganadiganlari juda ko'p. Vatanparvarlikda chumolilarga yetadigani bo'lmaydi. Bu holatni boshqa hasharotlarda uchratmaysiz. Chumolining vatanparvarligi qilayotgan ishlarida yaqqol ko'rinadi. Chumolilar tabiatan eng tartibli, orasta, bir-birini yaxshi tushunadigan, topkanini birgalikda baham ko'radigan hamda jamoaviy sharoitda hayot kechiradigan hasharot hisoblanadi. Jamoada milliontagacha chumoli bo'lishi mumkin. Chumolilar oilasi to'rtlikdan tashkil topadi. Bitta malika, ya'ni ona, erkak, ishchi va qo'riqchi chumolilar. Har birining o'ziga xos vazifalari bor. Ona chumoli jussasi kattaroq bo'lib, inidan chiqmaydi. U tuxum qo'yib, nasl qoldirish vazifasini bajaradi. Ona chumolini ishchi chumolilar boqadi. Chumolilar o'z inlari, vatanlari chegara daxlsizligi, tinchligi va osoyishtaligiga alohida e'tibor qiladi. Xatar paydo bo'ldi deguncha jipslashib, iniga hech narsani yo'latmaydilar. Hatto bu yo'lda kerak bo'lsa, o'zini qurbon qilishga tayyor turadilar. Bu chumolilardagi eng chiroyli sifatlardan biridir. Bu vazifa qo'riqchi chumolilar zimmasida. Oziq yig'ish, tozalik va boshqa vazifalarni ishchi chumolilar bajaradi. Uyga kirmoqchi bo'lgan ishchi chumolilar mo'ylovlarini qo'riqchi chumolilar boshiga tekkizadi. Undan keyin ichkariga kirishga ruxsat beriladi. Erkak chumolilar urug'lantirish, ko'payish davrida yashaydi xolos. Bu mittivoylar hayratga soladigan darajada eng tartibli, intizomli hayot kechiradigan hasharot hisoblanadi. Qaldirg'och bir joyda in qurib, tuxum qo'yib, palapon ochadi. Ularni boqib katta qiladi. Sovuq tushishi bilan inini tark qilib, issiq o'lkalarga uchib ketadi. Shunisi qiziqki, palaponlar dunyoga kelgan inini eslab qoladi. Yana o'sha joyga qaytib, tuxum qo'yib, palaponlarni ochib chiqadi. Ularni birov bezovta qilmasa, bu holat takrorlanaveradi.